Va nihoyat tayyorlagan trekkerimiz bitti. Hozircha bunaqa navrotli trekker O'zbekistonda bitti. Chunki bunga qilingan ishlar boshqa trekkerlarga qilinmagan, aynan Tuning House servisida. Balkim boshqa joylarda qilishgandir. Lekin ani qilingan ish o'zingizga yoqadi-yu, o'sha yoqqan mashinalardan bittasi mana shu bo'ladi. Juda ham akkuratni i juda ham qimmat narsalar qo'yilgan. Ya'ni qimmat deganda sifatli italyanskiy matolardan ishlatilgan. Xo'p, ustki ko'rinishini ko'rasizlar. Polni keramika polirovka qilingan i black edition qilingan. Diskasi 19 Malibu diskiga o'zgartirilgan, egalariga mana shu yoqar ekan. Undan tashqari oldlar blisovkasini ko'rasizlar. Blackda aniqib berganmiz. O'zi matviy bo'ladi. Mana bu joylari ham matviy bo'ladi. Butlarni o'zgartirib berganmiz. Keyin tepa taraf shoxini ham blackda aniqib berganmiz. I orqa tarafida bamperi tegida mana bu joyi ham matviy bo'ladi. Butini ham blackda aniqib berganmiz. Trekker yozuvlarini ko'rasizlar. Juda ham chiroyli chiqdi. Ust ko'rinishini o'zi mashinani seriyozni ochib qo'ydi. Yaltirashni qaranglar. Bunaqa yangicha Lamborghini dizaynda. Xo'p, saloniga o'tamiz. Salonida seriyozni ishlab qilingan. Mashinani shunday eshigini ochishinglar bilan birinchi bo'lib sedeni ko'rinadi. Sedeni o'rtasini italyanskiy original Alcantara'dan Carlex dizaynni qilib berganmiz. Carlex dizayn faqat Mercedes kompaniyasi ko'p Carlex dizayndan foydalanadi. I ichlari redline bo'lib qolgan. Redline ham bachkana qilmaganmiz. Faqat strochkalari, i mendaqa rulli atmetkalarini hammasini redline qilib berganmiz. Eshik obshivkasini, o'rtachasini bu ham Carlex dizaynda tikilgan. Nappa koja ishlatilgan italyansk Alcantara bilan. Xo'p, bu ruchkalari o'zi seriya bo'ladi. Biz uni qora glansiga qilib berganmiz. Oyna ko'taradigan ključatlarini Xameriving'e qilib berganmiz. Spetsialni mana buni qoldirdik, ruchkani qoldirdik. Sababi nikkel joylari qoldi bitta ikkita. Например, mana mamma tabloni cheti imami bar ustilari xrom включателлар bir-biriga moslashuv bo'lishi uchun biz shu xromlarni qoldirdik. Polik qo'yib berganmiz. Zakazga tikildi bu ham. Chetlarini qizil qilib, mashina polni shumizolyatsiya bo'lgan. Ko'rasizlar, eshikni yopishlarini. Polni shumizolyatsiya bo'ldi, tonirovka bo'ldi. I salonida yana bitta zo'r neobichniy narsa qilib berganmiz. Aytgancha ruli o'zi bunaqa bo'lmaydi, rulni almashtirdik. Malibu 2 ning rulini ana Tamitski turib qo'yganmiz. Ko'rasizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Bu ham italyanskiy Alcantaradan bo'lgan. I mana hamma joylarini black paint qilganmiz. Aquaprintda yog'och teksturadagi aquaprint bo'lgan. X7 tilida i Teslada mana shunaqa joyida xuddi shunaqa tekstura bo'ladi. Xullas, bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Juda ham qiziq, juda ham chiroyli narsalar qilingan. I Patalok Alcantara bo'lgan, italyanskiy. 1 metri $135 turadi bu italyanskiy Alcantarani. Polni patalogini qilib berganmiz. Xo'p. Ko'rasizlarmi, lazerlarda yozdirib. Xo'p. Yana bitta zo'r yangilik qilib berganmiz. Monitorlarni ko'rasizlarmi? Klip o'qimaydi o'ziniki. Biz bunga adapter qo'yganmiz. Mana adapterni mana shu yerga qo'yib berganmiz. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana shu adapterdan YouTube lagi ham kirsangiz bo'ladi mana shu. Mana. Mana chiqib ketib turib, bu yerdan hozir qaraylar, chiqib ketamiz. I mana bu YouTube bor ko'rasizlar. Mana YouTubega hozir internet ulanmagan, YouTubega kirib bemalol o'sha YouTubedan nima ko'rsa bo'lsa, ko'rib ketsangiz bo'ladi. Ha, mana bu yerda kliplar, klip ko'rib ketsangiz bo'ladi. I musiqa ham shu yerda. Xullas, keyin pechkanik o'zi xrom bo'lmaydi, xrom qilib berganmiz. Hammasi cho'tda ishlaydi. Yumshoq bosiladigan bo'ladi. I Malibu 2 bar qo'yib berganmiz. Malibu 2 rul, I Malibu 2 bar. Uni ham teksturasini yog'och akoprintda qilganmiz. Juda ham chiroyli chiqqan, nastayashiga o'xshab. I PRND'lar yuradigan bo'ldi. Sideniga abgreyf qo'yib berganmiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, sideni abgreyf bo'lmaydi trekkerlarning o'zida. Biz zadno abgreyf qo'yib olganmiz. I pult aytgancha pult esdan chiqdi, Pandora pult qo'yganmiz. Xo'p, elektronni ruchnoy bo'lgan, o'zimdan ko'taradigan ruchnoy bo'ladi. Xo'p, paka qilingan ishlar shu. Lekin dizaynga bitta baho beringlar. Juda ham akkuratni, juda ham skromni chiqqan. Xo'p, mashinani hozir oynalarini ochamiz. Oynalarini ochib, xo'p, pultlarni bitta ishlatib ko'rsatib beraman. Pandora pult qo'yganmiz. O'zini pultini ko'tarib yurishingiz shart emas. Lekin o'zini pultida zavod ham qilmaydi. Zavod qiladigan bo'ldi. Pultni qulatdi. Qulagan paytimizda oynalari ko'tariladi.
hamma oynalar ko'tariladi. I mana orqa taraf oynasang ko'tarildi. Zavod qilish funksiyasi bosib turamiz. 1 2 3 Bu 3 marta signal bergandan keyin o'sha zavod qilish funksiyasi ishlaydi. Zavod qilish taxminan 5 sekunddan 7 sekundgacha bo'lgan vaqtda zavod bo'ladi. 1 2 3 zavod bo'ldi pultdan. Endi bemalol uydan turib mashinani zavod qilish imkoniyati bor. Pandora pult liboy mashinaga, liboy inomarkaga qo'ysa bo'ladi. Xo'p, mana zavod bo'ldi, berdi shu pultga. I o'chirmoqchi bo'lsangiz, ikkinchi knopkani 2 marta bosib tursangiz, mashina o'chadi. O'chdi mana. I ikkinchi knopka ochish vazifasini bajaradi. Ovozlari ham juda ham chiroyli. Lexus'dan ovoziga o'xshaydi. Xudo xolisi mashinamizni tayyor inshaalloh. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol Tuning House'ga murojaat qilaverasizlar. Trekkeri bor do'stingizlarni kommentariyaga belgilanglar va qanaqadir kamchilik bo'lgan bo'lsa, kommentariyada o'zingizlarni fikrlaringizni yozib qoldirib ketinglar. Xudo xolisi biz yangilik qilishdan charchamaymiz, sizlar like bosishdan charchamanglar. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar.